yuragimni ezar bir savol. Xorlagandek alam yutaman. Sensiz muzlab qolganday tanam. Dardlarimni ichga yutaman. Afsus meni tushunmaysan, yo'q. Manzilim yo'q, ketaveraman. Ko'ksim uzra otilganday o'q. Nega seni seva beraman? Aldangan yurak. Yoshim dardlarimni ichga yutaman. Yurak urar tanamda jon yo'q. Muhabbatdan sovib ketaman. Nafratimni yengolmay kuchsiz. Nega seni seva beraman? Bo'lgan xohishim bor. Suyulish, suyush, suyukli bo'lishda erkinlik tuyush. Ayt dardlaringni. Garchi g'ulomlikda yangramas bir soz, garchi g'ulomlikka arzimas hech bir buyuk noz. Men baribir oshiqda xol, baribir oshiq. Majnunlikda saodat topgan. Ayt, men seni unutsam, qanday yashayman? Aldangan yurak.